assalomu alaykum hurmatli kanalimiz obunachilari kunlik masala darslarimizni o'n to'rtinchi kuni oltmish oltinchi masala quyidagi genotipga ega bo'lgan ota onaning avlodlar sonini aniqlang deyilmoqda bu masalamiz judayam oson usulda ishlanadi bu yerda to'liq chatishtirib o'tirishimiz shart emas nechta avlod hosil bo'lishini aniqlashimiz uchun buning uchun quyidagi usuldan foydalanamiz avvalambor otada ham onada ham getrozigota genlarni aniqlab olamiz bu yerda masalan ota deydigan bo'lsak otada agenimiz getrozigota holat ya'ni bitta yani, getrozigota bor ekan İkin, demak ikkining birinchi darajasi ikki bo'ladi ya'ni otada ikkita gamita hosil bo'ladi endi ona organizmi deb qaraydigan bo'lsak ona organizmida a geni ham b geni ham getrozigota holatda ekan bu yerda ikkita getrozigota gen bor ikkini ikkinchi darajasi esa to'rt bo'ladi demak otadan ikkita gamita onadan esa to'rtta gammita chiqadi shunda bizda ikki karra to'rt ya'ni sakkizta organizm dunyoga keladi ushbu genotupga ota onaning chatishuvida to'g'ri javob s variant bo'ladi oltmish yettinchi masala quyidagi genotipga ega bo'lgan organizmlar chatishtirishdan olingan organizmlarda to'rtta dominant va ikkita dominant gini organizmlar nisbatan aniqlang deyilmoqda ushbu masalamizda demak pendisiz usul yordamida ishlaymiz buning uchun quyidagi tartibni amalga oshirishimiz kerak bo'ladi bizda quyidagi genotipli ya'ni degetrazigota genotipli organizmlar tasvirlangan avvalambor qiladigan ishimiz har bir genni alohida chatishtirib olishimiz kerak bo'ladi buning uchun masalan ota va onaning a genlarini alohida chatishtiramiz demak chatishtiradigan bo'lsak mana go'yoki bizga monoduraga chatishtirishni eslatib yuboradi bu yerda bitta dominant gomozigota ikkita dominant heterozigota va bitta resessiv gomozigota organizm olinadi ana endi mana shu tartibda b genlarni ham chatishtirib olamiz b genlarni ham alohida ya'ni ota va onaning b genlarini ham chatishtirganimizda bitta dominant gomozigota ikkita dominant heterozigota va bitta resessiv organizm dunyoga keladi ana endi ishimizni keyingi bosqichi mana shu genotiplarni biri biri bilan qo'shib chiqishimiz kerak bo'ladi demak birinchi dominant gomazigota a bilan barcha b genlarni qo'shib olamiz bizda b genlarimiz ko'rib turganinizdek uch xil ko'rinishdagi genotipg ega shuning uchun a genlarni birdan uchta qilib yozib oldim va yoniga bitta bittadan b genlarni yozib ketaman dominant gamozigota dominant heterozigota va resissiv gamozigota mana ko'rib turganingizdek dominant a genimiz barcha turdagi b genlar bilan kombinatsiya hosil qildi endi ularning bu hozir genoti belgilari sonini yozib olishimiz kerak bo'ladi bizda dominant a genimiz bitta dominant nd, gomozigota b genimiz esa ham bitta demak ularni qo'shilishidan hosil bo'lgan orgazmni soni ham bitta bo'ladi endi dominant heterozigota b genimiz ikkita bo'lgani uchun dominant gamozigota a bitta heterozigota zigota b esa ikkita ikki bo'ladi va resessiv gmoigota b bitta bo'lganligi uchun demak bitta organizm dunyoga keladi mana bu yerda yerdato'r to'rtta organizmni yozib oldik endi keyingi heterozigota aga e'tibor qaratamiz bu yerda a dan ham uchta yozib oldik ana endi yoniga b genlarni xuddi yuqori tartibdagidek gamozigota keyin getrozigotasini va oxirida e gomozigotani yozib chiqamiz ana endi soni bizda dominant getrozigota amiz ikkita va dominant gamozigota b esa bitta ikkiga birni ko'paytirsak ikki bo'ladi keyingisi dominant getrozigota a ham ikkita b ham ikkita ikkiga ikkini ko'paytirsak to'rt bo'ladi keyingisi getrosigota a ikkita resessiv gomozigota bitta demak ikkita bo'ladi va endi oxirgisi resessiv a genlarga e'tibor qaratamiz resessiv a genlarimizdan ham uchta yozib olamiz ana endi b genlar bilan kombinatsiyasini dominant gamozigota dominant getrosigota va resessiv gamozigotani yozib oldik endi ularni soni bitta bo'lganligi uchun resslarz bitta getroyigota b bilan ikkita resse b bilan esa bitta bo'ladi mana 16 olti organizmda 9 xil genni mana shunaqa tartibda yozib olamiz peniiz ishlash mana shunaqa tartibda bo'ladi bizdan so'ralayotgan ma'lumot to'rtta dominant geni bor organizmlar bizda to'rtta dominant geni bor organizmimiz mana bu bo'ladi ularning soni bitta demak to'rtta dominant geni borlar bitta bo'ladi endi ikkita dominant geni bor organizmlar ikkita daminat geni bor organizmlar esa quyidagilar demak birinchisi mana bu ikkita dominat geni bor keyingisi mana bu organizm ikkita daminat genga ega va keyingisi mana bu ikkita daminat genga ega umumiy hisobda to'rtta dominat geni borlar bitta chiqdi va ikkita dominat geni borlar esa mana bir to'rt va bir umumiy oltita bo'ldi demak to'g'ri javob birga olti nisbat ko'rinishda bo'ladi d variant oltmish sakkizinchi masala quyidagi organizmlar charshtirilishda olingan organizmlardan uchta dominant genli uchta resessiv genli r nisbatini aniqlang xuddi yuqoridagi masalamizga o'xshab ketadi bu yerda faqatgina ota ona organizmning genotiplari boshqacha birinchi organizmimiz dominant heterozigota keyingi organizmimiz a geni bo'yicha gamozigota dominant b geni bo'yicha heterozigota dominant holatda demak xuddi yuqoridagi singari birinchi a genlarni alohida chosistirib olishimiz kerak bo'ladi ya'ni penitsiz usulda ishlashimiz uchun bu yerda agenlarni chosishtirsak xuddi shunaqa genotipli ikkita organizm olinadi va b genlarni chosishtiradigan bo'lsak bu yerda demak işte, genotip ya'ni to'rtta organizm uch xil genotupli bo'ladi birinchisi dominant gamozigota yigota keyingisi dominant heterozigota va oxirgisi resessiv gota holatda bo'ladi ana endi mana shularni xuddi yuqoridagi tartibdagidek qo'shib olamiz birinchi dominal gomozigota a bilan barcha turdagi b genlarni qo'shib olamiz birdaniga uchta yozib oldik chunki b uchta bo'lganligi uchun getrozigota b oxirgisi resissiv b ana endi oxirgisi getro a genlarimiz ulardan ham uchta i̇şte yozib olamiz va ana endi genlarini yozib chiqamiz demak mana shunaqa tartibda bo'ladi yani ana endi sonlarni yozib olishimiz kerak bu hozir olti xil ko'rib turganingiz bu ularning soni emas bu yerda genlarimiz bittadan b genlariiz gamoa bitta getroioa ikkita va resessivlar bitta ekan bir ikki bir bir ikki va bir nisbat ko'rinishda bo'ladi demak bu yerda bizda masala so'ralyapti uchta dominant geni bor organizm uchta dominant geni bor organizmlar demak mana bu birinchisi uchta dominant geni bor keyingisi mana bu demak ko'rib turganingizdek uchta dominant geni borlar soni umumiy uchta ekan ana endi keyingisi bizdan so'ralyaptiuchta resessiv geni borlar uchta resessiv geni borlar esa bitta mana bu ularning soni bitta ekan demak nisbat uchga bir ko'rinishda bo'ladi agar birga uch deb olsangiz xato bo'ladi javob oltmish to'qqizinchi masala no'xotda poyaning uzunligi kaltaligidan qizilgullik oq gullilikdan ustun belgi hisoblanadi demak keling yozib olaylik avvalambor no'xat o'simligida poyaning uzun bo'lishi demak dominant belgi hisoblanar ekan kalta bo'lishi esa ressiv holatda isiylanadi keyingi holat gulning qizil bo'lishi dominant hisoblanadi va oq oh, gullilik esa resessiv belgi bo'ladi masala shartida aytilmoqda degetrozigota organizm degitrozigota organizm degani bu a genlari va b genlari ham getrozigota bo'lgan organizmlar bo'ladi mana shu organ aishi uzun poyali demak dominant a ikkinchi genini bilmaymiz bu yerda resessiv a bo'lishi ham mumkin va oh, oq oh, gulli deyilmoqda oq gulli deyilganda albatta resessiv bo'ladi getrozegota deyilganligi uchun demak bizda de agen getrozigota bo'ladi agar gamozigota bo'lganda bu yerda dominant agen yozar edik quyidagi organizmlar chatishganda fenotda nisbat qanday bo'ladi bu masalamizni ham penetsiz usulda ishlaymiz buning uchun birinchi avvalambor agenlarni chashihtirib olamiz bizda holat quyidagicha bo'ladi to'g'ridan to'g'ri agenlarni chasishtirgandagi holatni yozib ketyapman uch xil genotit hosil bo'ladi ya'ni to'rtta organizm uch xil genotibli endi genlarni chashshtirsak xuddi shu organizmlarni o'ziga o'xshagan ikkita genotip hosil bo'ladi va oxirgi yakuniy ishimiz biz mana shu a genlarni b genlar bilan qo'shib chiqamiz birinchisi goma dominant a va b genlarni yozib olamiz mana keyingisi esa dominant geterozigota a larni b genlar bilan kombinatsiyasini yozamiz va oxirgisi esa resessiv a genlarimizni b bilan kombinatsiyasini yozib olamiz demak bizda umumiy oltita genotip hosil bo'ldi ularni sonini yozib chiqishimiz kerak bu yerda a genimiz dominant a genimiz bitta b genimiz ham bitta demak bir bo'ladi keyingisi b genimiz ham bitta bo'lganligi uchun bitta bo'ladi ana endi getrozigota a ikkita dominant heterozigota b esa bitta demak ikki keyingi holat ham ikki bir va bir bo'ladi ko'rib turganingizdek umumiy sakkizta organizm olindi sakkiztaligini qayerdan bilamiz mana bu qizil rangda tasvirlangan sonlarni qo'shib chiqsak sakkiz bo'ladi sakkizta organzm dunyoga keldi va olti xil genotipli ya'ni ko'k rangdagi yozilgan harflar bu ularning genotipini bildiradi olti xil genotipli sakkizta organizm olindi bizdan esa fenotip so'ralmoqda demak birinchi organizmga e'tibor beradigan bo'lsak bu uzun poyali qizil gulli o'simlik bo'ladi keyingisi esa bu uzun poyali va oq oh, gulli o'simlik bo'ladi keyingisi uzun poyali qizil gulli o'simlik va uzun poyali oq oh, gulli o'simlik bo'ladi keyingi tomon kalta poyali qizil gulli kalta poyali oq oh, gulli bo'ladi demak bizda umumiy uchta organizmimiz uzun poyali qizil oh, gulli ya'ni mana bular mana bu va mana bu uzun poyali qizil oh, gulli yana uchta organizmimiz esa bizda poyali oq ah, gulli bo'ladi ya'ni mana bular poyali oq ah, oqgullilar bular ham uchta işte. va oxirgi ikkitasi bitta kalta poyali qizil ah, gulli bitta kalta poyali oq gulli bo'ladi to'g'ri javob demak a variant bo'ladi yetmishinchi masala tarvuz mevasining yumaloq shakli uzunchoqlik ustidan yashil po'choqlik esa chiporlik ustidan dominantlik qiladi demak belgilarni yozib olamiz demak tarvuzning yumaloqligi uzunchoqlik ustidan dominant ekan demak yumaloq bo'lish bu dominant uzunchoq bo'lish esa resessiv va aytilyaptiki yashil po'choqlilik chiporlik ustidan dominantlik qiladi demak yashil bo'lishi bu dominant va chipor bo'lishi esa ressessiv holatda siylanadi mana endi yumaloq mevali yashil po'choqli o'simlik o'simlik agarda yumaloq mevali bo'lsa dominant a bo'ladi ikkinchi harfi noma'lum va yashil uzunchoq yumaloq va yashil po'choqli deyilmoqda demak yashil po'choqli bo'lsa dominant b bo'ladi o'simlik chatishgan uzun poyali uzunchoq shaklli uzunchoq shaklli bo'lsa resissiv a bo'ladi yashil po'choqli bo'lsa dominant b bo'ladi mana shu organizmlar chatishgan va bizda nisbat quyidagi ko'rinishda bo'lmoqda ana endi biz qaysi otaoni to'g'ri kelishini aniqlashimiz kerak bo'ladi demak javoblarga agar e'tibor beradigan bo'lsak bizda umuman olganda d javob to'g'ri kelmaydi chunki bizda bitta organizmda ikkita geni ham a geni ham resi holatda bo'lishi kerak shuning uchun biz d variantini umuman chiqarib yuborsak ham bo'ladi endi javoblarga e'tibor bersangiz bu yerda feo nisbat uch uch bir ko'rinishda umumiy qo'shimcha chiqadigan bo'lsangiz sakkizta orgizm dunyoga kelishi kerak sakkizta organizm dunyoga kelishi kerak kelishi uchun bu bitta organizmdan to'rtta gamitta bitta organizm ikkita gamita hosil bo'lishi kerak bo'ladi bizda mana bu organizmdan ya'ni uzog' bilan ikkita gamita hosil bo'lishi mumkin agarda b getra zigota bo'lganda ikkita gamita hosil bo'ladi va birinchi organizmimizdan esa to'rta gan bitta chiqishi kerak buning uchun a geni ham getroyigota b geni ham geterozyugota bo'lishi kerak shunda to'rttaham bitta chiqadi demak mana shu holatda chacishtirganimizda sakkizta rgizm dunyoga keladi bizda bunga to'g'ri keladigan javobimiz s variantda tasvirlangan to'g'ri javob s variant masalani mana shunday ishlamasdan to'liq yozmasdan pinetka pinetkaa qilib ham qilmasdan ham ishlasa bo'ladi e'tiboringiz uchun rahmat yana mana shunday masala yechimlarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga obuna bo'ling